Men eshitmayman. Bilaman. Quloqlarim eshitmaydi. Ha, xabarim bor. Unda meni nimaga taklif qilding? Nega chaqirdim? Chaqirganim sababi Meni kamsitib, hammani oldida kulish uchunmi? Menga rahming keladimi? Nogiron do'stim bor deb hammaga yaxshi ko'rinmoqchimisan? Meni eshitmay gapira olmayotganim senga kulgili bo'ldimi? Oy, to'xta, judayam tez harakat qilyapsan. To'p, to'xta. Жили в хрущевке вдвоем. Тебе мне надоели мои слова. Моя Ha. жизнь мне теперь нипочем. Электричество все Musiqani faqat eshitish bilan rohat olishmaydi. Musiqani ko'zlar bilan, ong bilan va yurak bilan his qilsa bo'ladi. Тесно кофе выпитай, сижу мотылек и дым от сигарет. По ту